Tayyor musunuz? 2-3. Assalomu alaykum, hurmatli obro. Borganim yo'q hali. Ha. Assalomu alaykum, hurmatli obrochilar, arzu Qo'qon. Dangaradi. Dangaradi. Ha, xo'p, boshqatdan. Assalomu alaykum, hurmatli obrochilar, men Dangaradi ro'parasida joylashgan va o'sha aytayotganim Yevrobash do'koni. Mana sizlar ham bo'ldi. So'nggi qo'ygan qiynalibman, o'z davom turib yuring. Obshim o'rtoqlar Musoxondan abzor hamalan sog'inib qolgan o'sha jinnicha abzor. Biz Yevropaint do'konidamiz. Bu zavod do'koni mana shu yerdan tarqaladi O'zbekistonga. Bundan keyin yana bitta bizneslari bor bu Yevrovash. Bu mashinaga shampun ishlab chiqarishadi. Anchadan bastidan reklama qilyapman, o'zingiz bilasizlar. Endi davomi Musoxondan. Zavod avval berish, o'rnatib berish, dastavkalar tekin. Nima u ishimi bu o'rnatib berish? Dastavka boshlanyapti. Ha. Dastavka shampunlar va ichkariga kiramiz. Nimalar borligini aytamiz. Hurmatli o'rtoqlar, mana kraskamaga mana shampunlar bor ekan. Eng zo'rlari, mana shu katta shampun. Mashinalarga yuvdirtiramiz o'rasizlar. Eng zo'rlari. Odamlarga yuvdirtiraylik mashinani. Ha-da, shu odamlarga aytib moyga qildirtiringlar. Keyin mana unda kraskalar bor ekan mana. Qoravertingmi? Kelay, qora kelay. Nech biladi bu? Hop, 1 dollardan 250 dollargacha, 3000 dollargacha. Zavodda narx. Zavodda narx. Direktori kim edi? Men, Musoxon Aktyov. O'zbekistonga O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish dastavkalari. Qatta. Dangara bo'yicha joylashgan. Ha. Eslaydan chiqarib qo'ymaydi. Telefon nomerlar. Telefon nomerlar ekranda. Bilib oldingiz siz ham mantashlarga tashlayapsiz. Aytoring o'zingiz. Xullas, mana shu joy, mana olib kel. Kraska bu, kraska, paqalar va shampunlar, moygalar, ovozda yuvib toza qilib berishar mashinani. Eng zo'ri oppoqini yuvib chiqib ketasizlar mashinani bilan. Qaysi mashina? Moygaga bersalar ham bo'ldi. Ha. Mana sizlar ham bo'ldi. Musoxon aktyor. G'adir.